Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Elhamdülillah. Allah Teala'ya hamd senalar olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem duru salavatla salamlar olsun. Savol bo'lgan ekan. Chap ayog'ini barmog'ini tepasida suyak o'sib chiqdi. Shu haqida ma'lumot bersangiz, xavfli emasmi? Debdi. Endi bunday savol bergan odam bizga barmoqni aniqini aytib berishli kerak, qaysi barmoq qayeridan. U xususda keyin biz ma'lumot berib olsak yaxshi bo'ladi. Endi hozir berilgan aytilmaganini evaziga barmoqlarni parallel bog'lanish xususiyatlarini tushuntirib aytib o'tib ketamiz. Xo'sh, ikkita bosh barmog'imiz miyani paralleli. Bosh barmoq bosh barmoq miyamizda bo'lib, asab sistemamizdagi vaqtida chiqib ketmasa, u oyog'imizning uchlarida terida yorilish holatlari paydo bo'ladi. Vaqtlar o'tishligi bilan boshimizni qayerida shikast bo'lgan, shikast qayerdan olganmiz, o'shinga qarab turib, o'sha holatida keyin suyak o'sib qolishligi o'zini ko'rsatib turadi, suyakda rivojlanish. Masalan, buning uchun nima esa barmog'ingizni, oyog'ingizni tikka qilasiz, shunday qaratasiz. Tepa tomon. Bo'p turib, bunday buklayotgan joy bo'ladigan bo'lsa, demak, orqa miyada shikast olingan. O'ng tomonda, o'ng oyog'ingizda bo'layotgan bo'lsa, orqa miya ni o'ng boshqaruv tizimasida. Chap tomon bo'ladigan bo'lsa, chap oyog'ingizni bosh barmog'ini tepa qismida sizga ko'rinib turadigan qismida o'sha narsa o'zini ko'rsatib qo'yadi. Bo'rtib turgan suyak o'sa boraveradi, lekin u xavfsiz hisoblanadi. Keyin 4 ta barmoq, ikkitasi ikkita qo'ldiki, bosh barmoq bilan chimchalab, bosh barmoqni yonidagi bilan chimchaladik. O'rtada esa ikkita oyoqni parallel hisoblanadi. Oyoqda qattiq og'rib yurgan bo'lsa, o'ng oyoqni og'rib yurgan bo'lsa, o'ng tomonida o'zini ko'rsatadi. Chap tomonida og'rib yurgan bo'lsa, og'riq sistemalar miyadan berib chap tomonda bergan bo'lsa, chap oyoqni o'zini ko'rsatadi. Oyoq sistemani bog'lanish holatlari o'rtadagi ikkita o'rta barmoq bilan yonidagi nomsiz barmoqlar. Tushuntirildimi? Oyoqni ko'rsatkichi bilan chinchalog'i ikkita qo'ldagi. Yelkada og'riq uzoq yillar yurdi. Ancha vaqt oyog'ida ham o'zi og'riq ashetlarda bo'lib turdi, yelkani paralelida bu. Shunga ham parvo qilinmadi. Keyin oxiri vaqtlar o'tishligi bilan u yerda suyakka o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Suyakda o'sishli holatlari bo'lib qoladi. Bunaqa odamlarda ko'p bo'ladi. Endi belida bo'lsa-chi, deyiladigan bo'lsa, uzoq yillar bel holati bilan yursa, tovonida suyak o'sadi. Tovonda suyak o'sib qoladi. Tovonda o'sishligi nima deyiladigan bo'lsa, bu odamni yurish turishiga bizcha qiynab qo'yadi. Buning uchun nima qilinishli kerak tovondagi suyaklarda o'sgan suyaklar yo'qotishlik uchun desa, boshqaruv sistemani qayeridan berayotgan bo'lsa, o'sha narsani bartaraf qilishligimiz kerak. Tushuntirildimi? Suyak o'sishlik o'sha joydan bo'ladi. Endi beldiki bartaraf qilinib, bellar joy-joyiga keltirilib, solinib, hammasi o'zini o'rniga keltirilsa, asal muolajalarini kuchli holatlarda olib borsa, Xudo xohlasa, inshaalloh ishlari nihoyatda yaxshi bo'ladi. Haligi narsa suyaklar o'sishdan to'xtaydi, kuchi yetib bersa so'rilib ketadi. So'rilmasa, u qabriga birga ketadigan bo'lsa, buni zarari yo'q. Tushuntirildimi? Bu muammo hozirgi kunimizda juda ko'pchilikni qiynaydi. Bu xavfli narsa emas. Faqat menga bunday savol berayotgan odam qaysi barmoqdaligini aniq qilib aytsa, u insonni o'ziga aniq javobini beramiz. Endi hozir anig'ini aytmaganligi uchun umumiy holatda tushuncha berib o'tib ketdik. Xudo xohlasa, inshaalloh shifosiz kasallik bo'lmaydi, hammadar shifosi bilan. Bu oyoq qo'l parallellari nihoyatda bir asosiy narsa. Hozir mana ortiqali ukamizni ham ko'ryapsiz. Oyoq qo'lida paralleliga keldi xolos. Nozik joyga yetib keldi. Endi yetib keldi-da. Hozir Xudo xolasa shu qo'l oyoqlar ishlab ketsa, hamma yig' normativ hayotga qaytib oladi. Yaxshi, Xudo xolasa yana to'ldirib o'tib ketamiz. Assalomu alaykum.